Ovozing chiroyli ekan. Kel, tavba qilamiz. Astag'firulloh, ya Robbim, xatolarimga, gunohlarimga, sensiz uyg'ongan tonglarimga, ustidan chiqmagan va'dalarimga, har bir xatolarimga, gunohlarimga, unutganlarimga, beparvoligimga, bilib bilmay qilgan ishlarimga, vayron qilganlarimga, jonimga zulmlarimga, rioya qila olmaganlarimga, qarab turib ko'rmaganlarimga, himoya qila olmaganlarimga, sukutimga, gapirmaganlarimga, xo'rsinganlarimga, isyonlarimga, 365 kun qilgan xatolarimga. Astag'firulloh, astag'firulloh, astag'firulloh. Ey Robbim, senga qaytyapman. Robbim, meni kechir. Seni yaxshi ko'raman, Allohim. Afvingni, marhamatingni mendan darig' tutma.